shu kunlarda samarqand shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish inspeksiyasi hamda viloyat ichki ishlar bo'limi patrul post xizmati hamkorligida ekologiya sohasiga oid qonun buzilish holatlarining oldini olish bo'yicha qator reyd tadbirlari o'tkazilmoqda tabiat bizga bebaho ne'matlar hadya etgan bizni o'rab turgan chor atrofning toza va ozodaligi muhit musaffoligini saqlash kelajak avlodga bus butunligicha yetkazish esa barchamizning insoniy va fuqarolik burchimizdir ba'zan esa buni hamma ham to'g'ri anglab yetavermaydi e'tibor qiladigan bo'lsak deyarli har kuni xonadon korxona va tashkilot savdo do'konlaridan chiqindilar chiqadi ularni maxsus qutilarga joylash ham ekologik madaniyat sanaladi bugungi kunda samarqand shahrining aholi gavjum joylari jumladan istirohat bog'lari bozorlar savdo do'konlarida doimiy nazorat postlari tashkil etilib chiqindilarni belgilangan joylarga tashlash atrof muhitni asrab avaylash bioxilma xillik olamini e'zozlash va bu borada kelajak avlodga o'rnak bo'lishga doir tushuntirish ishlari olib borilmoqda bugun shahrimiz bo'ylab inspeksiya xodimlari hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasining patrul post xizmati xodimlari bilan birgalikda ikki patrul xizmatini amalga oshirmoqdamiz Iı, bu nazorat tadbirlari davomida asosiy e'tibor o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirma birinchi yil o'ttizinchi dekabrdagi qirq oltinchi sonli farmonini mazmun mohiyati unda belgilangan vazifalarni ijrosini ta'minlash hamda fuqarolarga yetkazib berish asosiy vazifa shu bilan birgalikda hududlarda huquqbuzarliklarni oldini olish sohaga doir me'yoriy huquqiy hujjatlarni ijrosini ta'minlash asosiy Еті бар қаратын мақты. mamlakatimizda atrof muhitni muhofaza qilish aholi salomatligini ta'minlash tabiiy resurslardan oqilona foydalanish sanitariya va ekologik holatni yaxshilash borasida izchil islohotlar amalga oshirilayotgan bir paytda fuqarolar ham o'z burchlarini to'g'ri anglab yetishsa va bu jarayonlarda faol ishtirok etishsa foydadan xoli bo'lmaydi zero xalqimiz tomonidan tozalik bor yerga baraka keladi degan hikmatli so'zlar ham bekorga aytilmagan toma toma ko'l bo'lar qatra qatra yig'ilib daryo deganlarida ham hikmat bisyor ya'ni atrof muhitga befarq bo'lmaslik yaqinlarimizni ham bu umumjamoa ishiga da'vat etish yanada obod orasta va ko'rkam maskanlarda sog'lom turmush kechirish yashash demakdir